Assalomu alaykum hammaga. Hop, bugungi darsimiz Datetime moduli bilan ishlash bo'ladi. Bugun inshaalloh darsimiz. Hop, o'tgan darsimizda modul qanday ishlaydi va qanday qilingan u ichini qanaqangi tarzda bo'lishini ko'rsatib bergandim. Inshaalloh bugun tayyor modul haqida inshaalloh o'rganishga harakat qilamiz, ya'ni Datetime modulini. Hop, bu Datetime moduli o'zi bu vaqtlar bilan ishlaydi, ya'ni sanalar va vaqtlar. Date o'sha sanasi bo'ladi, time o'sha vaqti, sekundi yoki minutini chiqarishga, ya'ni biron bir loyihada kerak bo'lib qolishi mumkin. Bugun tayyor o'sha modulni ishlatishga harakat qilamiz. Hop, buning uchun men from qilib Datetime o'sha modulini chaqirib olaman, ya'ni keyin import qilib qaysi funksiyasini, ya'ni date funksiyasi va datetime degan o'sha funksiyasini chaqirishga harakat qilaman. Xo'p, endi men buni chaqirib oldim. Endi men bu vaqtlarni biron bir o'zgaruvchiga tiqaman, ya'ni today degan biron bir o'zgaruvchi ochaman. Va bu yerda date degan o'sha funksiyamiz bu, o'sha datetime nimasini ichida, ya'ni o'sha modulning ichidagi date funksiyasi. Xo'p, endi men buni today, ya'ni today bugungi funksiya, ya'ni today degani bugun degani, mana shu funksiyasini ishlatishga harakat qilaman, ya'ni today bu funksiya. Xo'p, endi men print qilib, ya'ni today degan o'zgaruvchi va buni ekranga chiqaramiz. Mana bizni sanamizni chiqarib berdi, ya'ni oyimiz bu, sanamiz bo'lyapti va kun, ya'ni yilimiz bo'lyapti. Va endi buni ichidagi qaysidir yana bir funksiyalari bor, ya'ni today day degan o'sha funksiyamiz, ya'ni o'sha kunimizni aniqlab beruvchi, ya'ni bu ham ya'ni kunimiz bo'ladi bu. Xuddi ingliz tiliga o'xshab next va keyingisi today year bo'ladi. Va endi buni ekrandan chiqarib ko'ramiz. Va bizni kunimiz, oyimiz, yilimizni chiqarib berdi. Endi yana bitta funksiyamiz bor, ya'ni bu ham ishlaydi. Bu hafta kunlarini yoki biron bir nimalar ko'rgan kerak bo'ladi, ya'ni hafta kunlarini ko'rsatib beradi, sanada ko'rsatib beradi, ya'ni raqamda ko'rsatib beradi va ya'ni satr ko'rinishda ham, ya'ni harf ko'rinishda ham ko'rsatib beradi. Buni chaqiramiz, ya'ni today yoki no degan o'zgaruvchi ochamiz va buni ichiga datetime, ya'ni o'sha funksiyamizni chaqiramiz va ichiga buni qaysini ishlatamiz, ya'ni weekend degan weekday degan o'sha funksiyamiz bor. Ya'ni men buni print qilib chiqarishga harakat qilaman. No. Xo'sh, xatolik berdi. Bu argument sifatida ishlatib bo'lmaydi deyapti. Ya'ni buni qaytadan Ctrl X qilamiz va buni bunga qo'yib qo'yamiz. Va bu yerdan today. Ana endi bizni nimamizni chiqarib berdi. Ya'ni hafta kunimiz, ya'ni bu yerda dushanba 0, seshanba 1, chorshanba 2 bo'lyapti. Ya'ni hozir bugun chorshanba kun va bugun o'sha 2 ni chiqarib beryapti. Shunday tushunsak bo'ladi. Ya'ni weekday bu hafta kunlarini shunchaki ko'rsatib beruvchi funksiya deb hisoblasak bo'laveradi. Endi keyin yana bitta funksiyalarimiz bor. Endi bularni bu yerdan mana uni kommentariyaga olib qo'yaman. Pasida davom ettirib ketaveramiz buni. Qo'ysam. Xo'p, endi bitta no 2 degan yana bir o'zgaruvchiga Datetimeni nuqta qilib, ya'ni no deb olaman. Ya'ni no degan yana bir funksiyamiz bor.
Bu no bilan adashtirmanglar. Bu faqat o'zgaruvchi bu yerda o'zi funksiya ishlayapti. Ya'ni datetime modulini no degan funksiyasi va bu yerda today. No degani hozir degani, today bugun degani. Ya'ni o'zbekchasiga tarjima qilsak. Xo'p, endi print qilaman. Print no ni chiqaramiz. No ni o'zi buni ana almashtirib qo'yaman yoki almashtirmasa ham bo'laveradi. Print endi no day. Va endi yana print no months. Shuni kopirovka qilaylik, ya'ni vaqtimiz ko'p ketib qolmaydi. No'ga endi year ishlatamiz. Year no weekday. Bunday qilib qo'yamiz. Va endi buni ekrandan chiqarib ko'ramiz. Bu ham mana ko'rishlari mumkin. Birinchida, ya'ni bu no da chiqaryapti. Ya'ni bu yerda hozir bugungi vaqtimizni chiqarib beryapti. Ya'ni bugun nima deganda kunimiz bo'layapti. Ya'ni bu yerda soatimiz mana yerda bo'layapti. Ya'ni mana yerda bo'layapti. Ya'ni kunimiz, oyimiz, yilimiz va haftamiz bo'layapti mana bu yerda. Mana bu yerda shunday chiqyapti hozir biz javobimiz va tepasida no da faqat bugungi vaqtimiz ham chiqyapti. Agar men mana bunday qilib qo'ysam hozir buni mana ko'rishlarim mumkin. Faqat mana bu yerda sanani chiqarib beryapti. Ya'ni bu date sana degani. Time qo'shib qo'ysam, ya'ni biz soatimizni chiqarib beradi va minut, sekund va millisekundlargacha chiqarib beradi. Hop, endi yana bitta funksiyalarimiz bor. Ya'ni bu yerda mana ularni kommentariya qilib tursam, print qilamiz va hour bor. Minut bor. Minut va sekund. Ya'ni soat, minut va sekund bo'lyapti. Xo'sh, mana bizda soatimiz bo'lyapti, yana bu yerda. Minutimiz 12 va sekundimiz bo'lyapti. Ya'ni 7-sekund. Mana suppose qilaman va bizda 21-sekundgacha kelib qolgan bo'ladi, ya'ni. Yana bitta run qilib ko'rsalayin bo'ladi. Yana bitta tushunayotganimiz bu yerda hozir weekdayda biz faqat mana shu nimalarda ko'raveramizmi? Ya'ni biz sonlarda emas, endi biz buni nimalarda ko'rishimiz mumkin? Ya'ni bu yerda faqat son emas, faqat hafta kunlarini o'zini ham chiqarsak bo'ladi. Ya'ni bu yerda mana shunday Ctrl X qilib olaman, lekin qo'yib qo'yaman. Ya'ni sizlarga ko'rinib turishi uchun. Endi qaranglar, boshqacha bo'ladi hozir. Bu yerda day degan o'zgaruvchi ochaman va massiv qilaman. Massiv va bu yerga hafta kunlarini yozaman. Ya'ni dushanba, qisqartib yozaman. Seshanba, hop, payshanba, chorshanba, payshanba, juma va shanba va yakshanba. Xo'p, endi mana bu yerda, ya'ni mana bu yerda buni o'chirib tashlayman. Ya'ni mana yerda buni bunday qilib passivni ichiga olib qo'yaman.
bunday qilib massivni ichiga olaman-da va bu yerdan days deydi o'sha. Ana shu deydi chaqirib qo'yaman shunchaki. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Hafta kunlar bo'ladi va deydi va ishga chaqiraman va mana shu massivni ichida mana shu vaqtni chiqarib ber deyapman. Ya'ni 1 ga kelganda 0 ga kelganda dushanba chiqsin, 1 ga kelganda seshanba chiqsin. Deganimizdek, mana bugungi kunimiz, ya'ni chorshanba bo'lyapti. Shunday qilib massivni ham o'zimiz chiqarib ko'rsak bo'ladi. Endi men buni yana kommentariyaga olib qo'yaman. Ko'rib ko'chirib olishingiz mumkin. Bu ham anchagina boshqa joylarda, boshqa loyihalarda ishlatganda yordam berib qolishi mumkin. Endi bu vaqtlarimizni biz ya'ni formatlaymiz. Formatlash deganda ya'ni o'zgartirishga harakat qilamiz. Mana yerda chiqqan mana bu. Hozir ko'rsataman. Print. O'zini chaqirib qo'ysam. Mana bu yerda vaqtlarni, sekundlarni va bu yerda chiqib turgan sanalarni o'zgartirishga harakat qilamiz. Ya'ni bu yerdan print qilaman-da. Print no. Ya'ni strip time degan funksiyamiz bor. Ya'ni bu yerda biz parametr ichiga kirgizamiz. Ya'ni qaysidir parametr mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Ya'ni Pythonda o'sha dokumentatsiyasiga kirib borasizlar va ya'ni library, ya'ni o'tgan safar ko'rsatgan modullarim ichidan Datetime o'sha ya'ni nimasini sahifasini topasizlar va ichida pastroqqa tushsizlar. Mana yerda shuncha parametrlarni ko'rsatib bergan, ya'ni qanaqa qilib sozlashni mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Har xil o'zingizga yoqqanini ya'ni o'zining kirgizib ko'rsalar ham bo'ladi. Va men endi bu yerda biron bir kirgizib ko'raman, ya'ni bu yerda bunday bo'lib qilib aqlli ko'raman. Ya'ni strip mana bunday foiz belgisi va ani kirgizyapman va rang qilib ko'ramiz. Hop, bu yerda mana wet deyapti, ya'ni Wednesday deydi. Wednesday deydi, o'sha chorshanba kunini inglizchada chiqarib beryapti. Men buni boshqachasini ko'rsak bo'ladi, masalan. Katta qilib qo'ysam Wednesdayni o'sha o'zini chiqarib beryapti. Xo'p, bu yerda hozir bu inglizchada chiqyapti. Endi men buni o'zbekcha qilsa ham bo'ladi. Ya'ni men bu yerda hozir mana ikki chiqaman va bu yerdan lokal degan lokal modulini chaqiraman va bu yerdan ya'ni funksiyasini o'zini chaqirib yozib qo'yaman. Ya'ni lokal bo'ladi va set lokal va qavs ochaman. Yana lokalni o'zini chaqirib nuqta va lc al degan o'sha nimamiz bor, ya'ni funksiyamiz. Bu yerda buni ochaman va o'z betlini kirgizaman. Xo'p, lokal bo'lyapti, lokal. Yo'q, bu yerdan lokal bas import qilib modulni o'zini chaqirib olaman. Ya'ni bu Datetime modulida yo'q, ya'ni bu modulni bu alohida o'zi katta modul. Hop, mana biz funksiyalarimiz endi mana rang kirib ishladi, mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, endi mana biz ko'rishimiz mumkin. Chorshanba qilib, ya'ni chiqarib beryapti, ya'ni o'zbekcha qilib. Mana bu yerda chor deyapti, bu yerda chorshanba deb ko'rsatib beryapti. Endi biz bularni o'zimiz chiroyli qilib biron bir holatga kirgizishga harakat qilamiz, ya'ni format qilamiz endi. Print va format nimasini belgisini yozamiz va bu yerda mana bunday string tarzida ochamiz va sana va mana qish qavsni ichiga biz nima yozamiz? Ya'ni no strf time bo'ladi. Va endi ichkarisiga nima qilamiz? Ya'ni bu yerda qanaqangi stringni ochamiz va bulu qilamiz, ya'ni kattasini qilaveramiz va bu yerdan yana bulu qilamiz, kichkinada qilamiz bu yerdan chiroyliroq ko'rinishi uchun. Mana bu formatlash bo'lyapti. Standart holatdan chiqarish desak ham bo'ladi.
Endi B qilamiz, kichkina B va endi katta Y qilamiz. Qanday qilib qo'ysam? Hop, bitta keldi va endi buni yana bitta Ctrl C qilib, uni boshqacharoq ko'rinishga qilamiz. Ya'ni bu yerda katta X qilamiz buni. Katta X va M. Ularni boshqacharoq qilishga harakat qilaman endi. Bu sal chiroyliroq bo'lishga. Hop, endi katta S qilamiz. Hop, bu parametrlarni siz qayerdan oldingiz degan savolga, ya'ni o'sha oldin aytib o'tganimdek, o'sha Datetime o'sha nimasiga kirasizlar, ya'ni o'sha modulni o'sha rasmiy sahifasiga kirib ko'rsalar bo'ladi. Ya'ni vector as local full name deyapti. Ya'ni bu A vectorni to'liq holatda nomini chiqarib beradi. Ya'ni Sunday, Monday, Saturday qilib chiqarsalar bo'ladi. Bu ikki parametr mana bunday kirgiziladi. Ya'ni men o'zini qilib qo'ydim. Ya'ni bu yerga o'z qilib katta qilib qo'ysalar ham bo'ladi. Mana bu yerda vector as decimal number where one is Sunday and 6 is Saturday deyapti. Ya'ni bu hafta kunlarini ya'ni o'nani raqamda chiqarib beryapti hozir. Xo'p, endi men buni rang qilib ko'rsataman. Ne ko'rishlar mumkin. Bugun kunimiz chorshanba bo'lyapti va sanamiz 29. Ya'ni mart oyidamiz va 2023-yildamiz. Bu yerda ham shunday. Ya'ni bu yerda vaqt bo'lishi kerak edi, men sana deb qo'yibman. Vaqt. Endi ko'rishlar mumkin. Vaqtimiz 12 dan 22 ta o'tdi va 50-sekund bo'lyapti hozir. Horse minut sekund bo'lyapti hozir bu yerda. Shunday tushunsak bo'ladi. Xo'p, bugungi videolarimiz shulardan iborat edi. Mana shuncha narsa o'tdi inshaalloh. Hop, bu tayyor modullardan, ya'ni bu qiyin modul emas, ya'ni o'zlaringiz sinab ko'rsalang bo'ladi. Hop, bugungi video mavzularimiz shulardan iborat edi. Hop, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.